nothing. Agarda haqiqat faqatgina bitta bo'lganda edi, unda men bittagina mavzu bo'yicha juda ham ko'plab rasmlar chiza olmagan bo'lardim. Pablo Picasso, Ispaniyaning mashhur bo'lgan rassomi, keramisti hamda dizayneri. Qadrli do'stlar, biz hozirda Illinois shtatida, Chicago shahridamiz. Bu yerda esa Pablo Picassoni, buyuk rassomni Chicagoga qilgan sovg'asi. Mana shu sovg'aga yaxshilab e'tibor beringlar. Bu sovg'ani avvalambor bu nomi. Bu nom bilasanmi qanaqa? Benom. Yo'q nomi. Menimcha shu O'zbekistondagi mashhur musiqaviy gruppa Sarvar bilan Komil o'zini gruppasi nomini qo'yayotgan paytda aynan benom qilib, aynan mana shu Pablo Picassoni asarlaridan foydalanmoqchi bo'lishdi. Menimcha. Ushbu Pablo Picassoni benom bo'lgan skulpturasi 1967-yil 15-avgustda ochilish marosimi bo'lgan. Uni tepaligiga e'tibor beringlar. 15 metr 20 sm. Endi buni og'irligini, balandligini aytib o'tdik. Demak, 15 metr 20 sm, lekin buni og'irligi 162 tonna. Endi buni narx-navosi eng qiziqarli masala. Buni demak narx-navosi $352,000. Bu faqatgina skulpturaning narx-navosi va ushbu skulpturani bilasizmi, qaysi kompaniya tomonidan zakaz qilingan? Qaraylar qanday mazza. Qaysi kompaniya? Bu juda bir mashhur kompaniya bo'lgan, American Bridge degan kompaniya bo'lgan. Bu kompaniya o'zi Illinois shtatida joylashgan, lekin Illinoisdan bu yerga uni olib kelishgan. Demak, bu yerda xohlasa odamlar yozda, xohlasa qishda bemalol mamlakatga katoklida bemalol katatsa qilsa bo'ladi. Mana men bu bolaga qaraylar, mazza qilib katatsa qilishyapti. Rostini aytsam, kamerani o'chirgandan keyin mana mazza qilib katatsa qilib olaman. Demak, mana shu figurani, mana shu skulpturani agar e'tibor bersanglar, nimani ko'rishingiz mumkin? Pablo Picasso hamisha bu narsani sir qilib saqlardi. Hamisha sir qilib saqlardi. Agarda yaxshilab e'tibor bersangiz, balkim bu bubuyinning kallasi yoki hali chumollarni yeydigan bir hayvonga o'xshaydi. Yoki boshqa tomondan bunday yaxshilab agarda qaraydigan bo'lsangiz, bu haligi afganskaya haligi manaqa avcharkalar bo'ladi-ku, kuchuklar. Xuddi o'shanga o'xshab ketadi, chunki Pablo Picasso aynan o'sha kuchuklarni yaxshi ko'rardi. Lekin juda ham ko'plab demak izlanishlar natijasida barcha insonlar, ya'ni mana shu Pablo Picassoni san'atini yaxshi ko'rgan insonlar, butun tarjimai holini hurmat qilgan insonlar yaxshilab o'ylab-o'ylab har tomondan bitta fikrga kelishdi. Bu Silvette David degan bir juda ham chiroyli fransuz ayoli bo'lgan. O'sha ayol Pablo Picassoni ko'plab rasmlariga, demak, pozirovat qilgan va u ayolni u sevgan va ayniqsa u ayolni bo'ynini sevgan. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, xuddi ayolni bir chiroyli bo'yniga o'xshaydi bu figura. Endi mana shu konstruksiya, mana shu skulptura 1967-yilda ochilganiga qaramasdan 1963-yilda Pablo Picassodan iltimos qilishadiki, mana shu demak skulpturani maketini yaratishi. Va Pablo Picasso mana shu figurani maketini 3,5 metrli maketini yaratadi va Chicago hukumati mer boshchiligida mana shu figurani hamma yoqda reklama qilish boshlaydi. Butun teleshoularda, gazeta, jurnallarda va eng asosiy maqsad bu mana shu yerga, Chicagoga turizmni rivojlantirish bo'lgan. Lekin afsuski, bu narsaga qonuniy huquqi bo'lmagan va shundan keyin uni sudga berishgan. Va ko'plab yillar davomida sud bo'lgan, 1970-yilda Chicago sudini raisi mana shu ishni olganda, bunday qaraganda aytganki, xo'p, lekin maqsad yomon bo'lmagan-ku.
bu figurani, demak bu skulpturani mashhur qilishdan eng asosiy maqsad bu turizmni ko'paytirishku. Bu turizmni kuchaytirishku. Maqsadi davlatga, byudjetga pul tushadiku. Deb mana shu maqsadda, demak inobatga olgan holda sudya hech qanaqangi demak bir yomon yoki qanaqa bir sanksiyalar qabul qilmagan. Lekin Pablo Picassoga mana shu figura uchun 100 ming dollar pul berilmoqchi bo'lingan, ya'ni gonorar sifatida, lekin Pablo Picasso aytganki, yo'q, menga bir tiyin pul kerak emas. Bu skulpturani men Chicago'ni juda ham sevganligim uchun unga sovg'a qildim. Deb mana shu puldan u voz kechgan. 100 ming dollar yaxshilab o'ylab ko'ringlar, 1967-yilda bu hozir hamcha unchalik kichkina pul emas. U paytda simbolik katta pul edi. Endi haqiqiy rassom, haqiqiy san'atni insoni hech qachon pulni o'ylamaydi. Bu narsani haqiqiy san'atkorlardan so'rab ko'rishingiz mumkin. Yaqinda Tatyana Demidovani intervyusini ko'rdim. Bu Rossiya va Sovet Ittifoqi xalq artisti shunday dedi. Qachon san'atkor o'z talantini yo'qotadi? Qachon talantini pulga sotishi boshlaganda. Menimcha Demidova ham, Pablo Picasso ham juda ham mana shu sohada to'g'ri gapirishgan va hozirda biz mana Chicago'da, agarda bu yoqqa qarab yuradigan bo'lsangiz, bu yerda Trump Tower, ya'ni Donald Trumpni boshqa binosi. Va umuman Chicago'da mana shunaqa chiroyli binolarni 1820-yillarda qurish boshlashgan, chunki bu yerda juda ham buyuk yong'in bo'lgan, veliki pojar. Pojar natijasida ko'plab binolar yonib ketgan, odamlarni qayerga joylashtirishni bilmagan. Bu yerda hukumat va shunaqangi baland osmon o'par binolarni qurishni boshlashgan. Lekin eng kulgiligi shundan iboratki, bu yerdagi men eng yaxshi ko'rgan bino bu davlat kutubxonasining binosi. Ushbu kutubxona umuman yo'q bo'lib vayron bo'lib ketgan pojar natijasida, yong'in natijasida. Lekin Angliyaning qirolichasi Viktoriya murojaat qilib aytganki, "Menimcha o'sha kutubxonadan bir narsalar, hech bo'lmasam devorlar qoldi. Men sizlarga pullar va Britaniya kutubxonasidan eng qimmatbaho kitoblar yuboraman" deganda, bu yerdagilar yolg'on aytishgan. Ha, yaxshi bo'lardi o'sha kutubxonani, demak rekonstruksiya qilishda, demak o'sha binolarni o'sha tiklashda bizga yordam bersangiz zo'r bo'ladi deyishgan. Lekin aslida u kutubxonadan bitta g'isham ham qolmagandi. Lekin natijada dunyodagi eng chiroyli kutubxonalardan biri aynan bu yerda, Chicago davlat kutubxonasi. Albatta dunyodagi eng katta kutubxona bilasizlar, bu Washingtondagi Kongress kutubxonasi, Britaniyadagi Londondagi Britaniya kutubxonasi va Nyu-Yorkdagi Nyu-York davlat kutubxonasi va Harvard universitetini hamda Stanford universitetlarini kutubxonalari. O'zi Amerikada kutubxonalarga nihoyatda katta e'tibor beriladi. Bu yerda bepul kutubxonalar va ko'pchiligi ertalabdan kechgacha 24 soat davomida ishlaydi. Menimcha bu narsani ham o'rganib qo'yish kerak. Qadrli do'stlar, Chicago to'g'risidagi mana shu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos mana shu videoni tagida birorta sharh qoldirishingizni iltimos qilaman. Aynan Chicago'ning qayerlarini yana sizlar ko'rmoqchisizlar. Adin Domi kinosi mana shu yerda olingan, agarda esingizda bo'lsa. Yana qaysi joyni ko'rmoqchisizlar? Sharhlarda demak qoldirishingizni iltimos qilaman va mana kanalimga mana shu pastida qizil bir yozilgan bir narsasi bor, podpisatsiya. O'shanga bosib qo'ysanglar, mana kanalimga obuna bo'lasizlar va har qanday eng yangi videolarni birinchi bo'lib ko'rasizlar. Agarda mana shu video sizlarga yoqqan bo'lsa, Mr. Otabek TV kanalida, YouTube'da ko'rishganda, ko'rishguncha. Oh yeah, your time is about 1 hour on this part of the